Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Xushbo'y tutunning zarari. Shimoliy Karolina universiteti olimlari uyda yoqib qo'yiladigan xushbo'y iforli cho'pchalar salomatlikka salbiy ta'sir ko'rsatadi degan xulosaga kelishdi. Aniqlanishicha, ular o'pka hujayralarida yallig'lanish rivojlanishiga olib kelar ekan. Ma'lum bo'lishicha, ularni yoqqanda ko'z, burun shilliq qavatlari ta'sirlanadi va astma alomatlari paydo bo'ladi. Shuningdek, o'pkaning surunkali kasalliklari qo'zishi yurak xastaligi bor bemorlar holatining yomonlashuvi kuzatiladi. Sog'lom odamlarda esa iforli tutunlar bosh og'rig'i, ko'ngil aynishi kabilarga sabab bo'lishi mumkin. Olimlar tadqiqot o'tkazib, cho'pchalarni 3 soat davomida yoqqanda havoning turli gazlar bilan ifloslanishi darajasini tekshirib ko'rdilar. Bunda 3 soat davomida xonada bo'lgan odamlarning aksariyatida o'pka yallig'lanishi boshlanganligi aniqlandi. Ma'lumki, iforli cho'pchalar ko'pincha aloe va boshqa daraxtlardan yasaladi. Bu daraxtlar yonganda o'zidan hidli birikmalar ajratib chiqaradi. Ularning tarkibida efir moylari, daraxt smolasi va boshqalar mavjud. Aynan shu moddalar hujayrada yallig'lanish jarayonini qo'zg'atishi mumkin. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariya qoldiring.